Üçgen Mısır giyindi çelmediz. İndi bu da halı zengin etmen öleriz ki. Bu sefer durdana kurban veler bu işin oğluna. Minan bilmiyim ben bunu. Tamam, acele mutlaka sevdi. Masih'e zor kareydi. Hayatta hem yakırban farz etmesiz. Kim kafa kaldı pahlavanla? Yazın macerini ettiğim ben bunu yaşıyorum. Bu da yapıyorum. Siz ham pahlavon ham juda ham eng sevimli mer bir o'ynagan sizlar rahmat. Assalomu alaykum. Как вы? Нормально. Qurol o'ynaysiz, ozuq qilasiz emlek. Endi buni haqida soatlab gapirsa ham kan. Oldingiz. Bo'ldi, qilar ekan, qiynamanglar. Mashina faqat. Bo'ldi, bo'ldi, gap yo'q. Davron sotdi. Bo'ldi shu davronlar taqida gapirmanglar. O'zi sizni kim bu? Qaysa? Xo'ja, xo'ja. Zimajaro o'xshashini xohlayman. Jodingizga omad. Rahmat. Qo'lim charchadi. Sabr qilamiz va uni to'xtamiz sizlarga ko'rsataman. Hozir qo'llamayman. Ilohim, borizga shukr. Qo'rqaman, aka-aka, yaxshi ko'raman. Nima keladi dedingiz davronga? Kim latta dedi? Man latta dedi. Bahona va qora tufayli hech narsa yo'q, deb chiqqan gap. Valiga kamida otgan o'zi esa xafa bo'ladi, marjonlatdi demak. Davronlatdi. Davron hech kim latta degani yo'q. Davron o'rtog'ingizmi? Da. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Ko'rmayman, ajo. Yaxshi ko'radi, sevadi. Yomonlamanglar, bu kino bilan hayotni aralashtirib yuborish kerak emas, insonlar. Demasin, bugun esnamay turibsiz. Esnash uchun charchash kerak, charchaydigan darajada hali charchamadik. Nimaga davronni latta dedingiz, sizga yoqmaydi. Man latta demadim, kimdir Davron latta deb yozibdi, o'shani o'qib yubordim. Nozim majnunasizlarni yaxshi ko'raman. Man Davronni latta demayman hech qachon. Chunki Davronni bilaman, o'zini xarakteri juda ham yaxshi. Kelishmaysizlarmi? Demakki, man Davron bilan hozir ham mana ko'chada hozir chiqsa, olasizlar ko'rsataman. Manda hech qanaqa xusumatim yo'q edi. Ko'rsatasiz. Siz nafs davron bilasiz. Bular orangizda gap o'tganmi yo'q o'tmagan. Qolamiz omad rahmat. Chirchiqqa ham keling. Boya Chirchiqdan keldik biz. Voy qaraysiz. Sen davron latta dedingmi? Ruxsor. Boya o'zingiz yozdingiz manimcha. Davron latta deb yozdingiz o'shani o'qib yubordim. Man Davron latta demayman hech qachon. Davron latta emas. Yozib baxtlarimizda qayerda? O'rtaga konflikt tashlamoqchi bo'lganlar, iltimos, xato qilyapsizlar. Bu yo'l bilan hech narsaga erisha olmaysizlar. Man aytdim latta deb, yozib emas, bu mening fikrim yo'qmaydi bo'ldi. Aytdi
diski bo'ldi shu davronlarda haqida gapirmaylik yo'q boshqa yo'q mana yozilgan narsani o'qidim mana Dildora xoman yozdilar man etdim lattada nozimmas bu mani fikrim yoqmaydi bo'ldimi deb yozdilar aytdingizki bo'ldi shu davronlar haqida gapirmaydingizku bexuruz mana sizdan oldingi yozgan insonni gapini o'qisangiz hammasi tushunarli qilasiz ey rahmat yaxshi demadi nozim aka yomon gapirmaydi allohga o'zingga shukur baholatdi dediku lato manga nozim obrazi yoqadi bo'ldi qaytdingiz buxorolik tarjima davringni tanlasa nima qilasiz nima qilardik ja chayna borishdiyu bular dada dada kiyimlarni o'zinglar olasizlarmi yoki o'zlari berishadimi birgalikda nozim siz zo'r inson ekansiz rahmat boriga borishlarga shukur ahamiyat bermang ahamiyat beringiz qashqadaryoga ham keling xudo xohlasa biz yozdilarda deb qat'iysiz buxorolik davron aka ham prямый qilsinlar aytaman shu majnun opa qani hammaiz ham yaxshi rahmat majnun arash qildilarda yangi serialda tushyapsizmida nozim akam yaxshi sani bo'ladiyapsizlar aka majnun opani Zafar qalisan tinchmisan o'rtoq? Nima kerak? Shunaqa gaplar, yo Alloh, insof ber har bir bandasiga. Har bir bandaga insofloh, insof bersin. Yozma ke bu xarajat tezroq kelingiz, sog'atlik. Xo'p, bo'ladi erkata. To'g'ri, negativlar jonga tegishadi. Boringlarga shukr, yomon fikrlar chizda qolsin. Charchamadingizmi? Yo'q, charchash yo'q, nozim unaqa yomon gapirmaydi. Juda olijanob yigit. Ajona kelmadim hali, primaga qo'shing. Kesinchi, bittasi yozdi shuni o'qidim. Negativchilar. Negativchilar yo'qolmaydi bular. Rasmotdan yozib o'qildi, jamoa so'z aytdi. Nozim hali ham primaga. O'rtaga nizo solmang muxlislar. Mana bu ham boshladi. Chala yo'qing. Chala yo'q. Davron va Majnun baxtli bo'lishsin. Arab tilini bilasiz? Yo'q. O'zbekistonda katta bo'lgan Qodirxon serialida yana qaysi rol o'ynagan bo'lardingiz? Bilmadim, lekin qiziqadigan nimalarim bor. Sal turis emas. Qachon ko'rishadi, bilmayman, rejissor hal qiladi. Nozim aka yozgan odamga aytib qo'ying davronni latta degan o'zi latta ha davronni latta degan o'zi latta assalomu alaykum yaxshimisizlar charchamayapsizlar mayli unaqa fikrlarni qo'yinglar u latta pattaga chiqarmaydi kino bilan hayotni hech qachon aralashtirmanglar misol uchun man boshida chiqqanimda mana ham fotimaga pul berganman mani ham ko'pchilik yomon ko'rgan hozir majona bilan o'sha obraz o'zgarib ketgandan keyin yaxshiga chiqarishyapti o'shaning uchun hayotdagi xarakteri bilan insonni haqorat qilib qo'ymanglar deyman-da mani fikrim bu. Tush kelmayaptimi yo'q? Ну biz syomkalarimiz, syomkalarimiz qatta. Да, понимаю, понимаю. Немного чуть, правда, хаятдан issiq kiyingan yo'q, afsuski. Hozir pahlavonni tinch qo'ydi ularni hurmat qilib. Xushlik. Rahmat Dildora, sizni yaxshi ko'ramiz. Rahmat. Juda ham yo'q. Pahlavon bilan Nozim tinch qo'yinglar, ularni yaxshi ko'ramiz deydi. Rahmat. Samimiy siz bilasizmi? Boringizga shukr. Nozim muxlislaringiz bilan ko'rishmaysizmi? Qoraqalpog'iston rahmat. Hurmat uchun. Nasib, xudo xohlasa biron holatda arashmaydilar. Yaxshimisizlar? Adi aka. Davron Marjon qani? Bilmadim. Vakcho qayerda? Ishingizga rivojim bersin. Rahmat samimiysiz. Hurmat qilasiz. Rahmat. Salom salom. Davron Sardorbek asalom. Ko'nglimiz qoldi.
Aratalı biraz. Şolas. Yo, yutan geçesem. De de. Sizin celin sansız. Boris ki şükür. Kim geldi? Pahlavan ki nazım hocam. Şakalıylar. Sizin ya hürmet kılan orada gelen sana bakarın sizge sorgan var. Ana soğuz bu ama. Eğer halı gelen siz yakın taşın ki orada sorgan özgü tapşın. Oldu yapıyor. Silyanın rosat çözü var işte davranma macera kaçın koşuyordu bilmadım. Yüzey gülüşge. Rosatlar kaysa vay yok kanca oylar var. Karın kursu da mali disk. Azın marcana bir gebe oylar. Rahmet. Bu oğlum yönüzdeki kim kursu ettiğin? Pahlı mı? Assalamu alaikum. Azın pahlı bana. Uylen gelmesiler. Yok uylenme gelmesiler. Yok lio. Spasiba, spasiba. Serde çıkı. İndir macera aldım. Filmi yazayım. Da xohlardim lekin mendir manjalovdimda o'ynash niyat orzu qalin oldim qaysi maqsadda ayta olmayman yangisida boshlamsizda boshrolda aniq sovg'am bor sovg'a bo'lsa mayli turk aktyorlari tansali o'ynash rolingizni serialdagi yoqtirgan aktyoringiz Behzod Muhammad Karimov salom ayting Zige Nazım Keri. Sırdaryo'dan salam. Rahmet. Sırdaryo'dan salam. Salam aleyküm. Yo yo. Benden küçük yine bu. Kim bu? 21 yaşta. Şahine'den salam. Cesmine ve Şahine'den salam. Cesmine ve Şahine'ye salam. Bukhara'dan salam. Yürekçeler uçan. Yatta rahmet. Macanı sevmez. Sevmez. Yaşkara. Qo'qondan salom Bahora. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Qaysi tillarni bilasiz? Yaxshi, rahmat. Angliskini ham, rus tilini ham, chala. Onangiz o'zbekmidi? Kez Buxoroga yetib oldilar. Iye. Qayerdan bilasiz uki ukamni ketganini? Yoki yetdim. Sabrochiman, yo'q ketganiz yo'q. Demak, ukamni tanidigan. Fatima kim o'zi? Toshkent viloyatidan. Salom, assalomu alaykum. Kim o'zi? Menga qaraysizmi? Shahbozman, ijodingizga omad tilaymiz. Salom, ko'rchamiz. Bilmayman, Fatima yaxshi. Ura o'qidingiz, Kazandan privet. Kazanga privet. 3-94 xarakterizga gapiraylik. O'ylamagan. Bosga shukr. Salom, iltimos. Salomlarni qabul qilinglar. Sovg'a bor, Xorazmga keling. Yo'q-a? Xorazmga ham borsam sovg'a bor. Rahmat. Buxoroga borsam ham sovg'a bor. Samarqandga qachon kelasiz? Xudo xohlasa, mehmon qilsangiz boramiz. Sovg'a. O'zing so'raysan-a? Men mehmon so'rayman. Rolingiz juda ham maroqli. Juda ham oddiy ekan.